Yana yol patrol xizmati xodimlari va haydovchi o'rtasida yuzaga kelgan holat haqida so'z yuritmoqchimiz. Vaziyat taranglashuviga avvalo haydovchining spirtli ichimlik ta'sirida bo'lganligi sabab. Ha, gap shundaki, mast holatda avtomobil boshqaruviga o'tirgan shaxs sud qaroriga ko'ra ma'lum muddatga haydovchilik huquqini yo'qotadi. O'zi sarxush bo'lsa-da, qonuniy javobgarlikni og'ir oqibatidan qochishga uringan shaxsni tutgan yo'l esa uni ikki karra muammoga duch qiladi. Haydovchi Alkastop 8000 apparati orqali tekshiruvdan o'tkazilganda 0.1414 mg spirtli ichimlik iste'mol qilganligi aniqlanib, haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydonchasiga joylashtirilgan. Samarqand viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi 4-chi atriyat ma'muriy binosi oldiga Kattaqo'rg'on tumanida yashovchi fuqaro kelib, unga nisbatan tuzilgan ma'muriy bayonnoma yuzasidan yo'l patrul xizmati xodimiga murojaat qilgan. Fuqaro ishini pul evaziga ijobiy tomonga hal qilib berishni so'ragan, lekin yo'l patrul xizmati xodimi unga nisbatan tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilganligini hududiy yo'l harakat xavfsizligi bo'limiga yuborishini, ular tegishli tartibda sud organiga taqdim etishlarini, so'ng jarima tegishli tartibda to'lab, avtomashinasini olib chiqib ketishini tushuntirgan, lekin fuqaro o'ziga nisbatan rasmiylashtirilgan hujjatlarni hududiy ma'muriy amaliyot bo'limiga yubormasdan ishini ijobiy hal qilib berishini, buning evaziga 2 million 900 ming so'm miqdordagi pullarni pora tariqasida berishni taklif qilgan. Shundan so'ng yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan Samarqand viloyat Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga bildirgi orqali murojaat qilingan. Shu sababli holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Samarqand viloyat bo'yicha boshqarmasi xodimlari va tuman prokuraturasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazilib, xolislar ishtirokida fuqaro pora berayotgan vaqtda qo'lga olingan. Men shu mashinani chiqarish uchun xodimlarga 2 million 900 so'm miqdordagi pulni berishni, mashinani chiqarishni so'radim. Qilgan ishimdan pushaymondaman. Spirtli ichimlik ichib hech qanday shofyor rolga o'tirmasin. Shuni talabdoraman. Spirtli ichimlik ichish yaxshi emas. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Chingiz Norqulov, Masha Bulashev, Samarqand.